Chiqayotganimda rasmga oldim, rasm joyini qo'yaman. Вообще zo'r ekan. Ayniqsa mana shunaqa havolarda ketsa. Bu yerda mana binolar, aylanib yuradigan joylar, mashinalar. Ko'rayotganinglardek. Ko'rasizlar, bunaqa dahshat zo'r. Mamatini. Quruqchilik turibdi. Ana. Bu yerda. Mana. Mana bu yerda joy odamlar o'tirib yurish tomosha qilmoqchi. Вообще zo'r. Zaradga zarashga. Qaringlar, yaxshimisizlar, bu yerga kelinglar. Mana bunaqa qilishyapti, o'ynab yurishibdi. Короче. Hello, bunaqa narsalar sotishar ekan, bunaqa mashinalar bor ekan. Короче, kelsanglar вообще maza qilasizlar. Bu yerga, bu yerni ko'rish kerak обязательно. Mana uchirishadi, pul to'laysizlar, uchirib aylantirib kelishadi. Короче. Mana bu yoqda aylantirib kelishadi. Ana o'ynashyapti. Вообще zo'r ekan. Bu yerda o'zi alohida olib beraman. Вообще dahshat ko'rinar ekan, to'g'rimi? Sizlarga yoqdimi? Ha, yoqdi. Zo'r a. Вообще zo'r. Mana bu tushaylik, qizlar. Mana pastga tushyapmiz. Короче, pastga tushsangiz ham qanaqa joylar bormish. Voy. Bu yerda rasm olish jarayonlari ketyapti. Короче. Aylanib mana. Mana. O'zbekiston Islom Services markazi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan 2023-yil noyabrda faoliyat boshladi. Deb Şey dahshatda, короче. Mana bu yerda mana ekan, mana ikkita qilishibdi, короче. Bu yerda suv bor. Mana biz hozir janim bilan farmon. Bitta o'zimizni. Ketishyapti, ketib qolishdi bizda. Bloger bo'lib yuradi ishga bizlarga, короче. Qani ular? Ana, oy, yuramiz taqdiri. Amerika pizzasi. Haqiqiy Amerika pizzasi. Короче, bu yoqda avtobus, mana Avtobusga chiqib ketamiz ham. Rostdan-da. Ikkita shkola. Ko'rsak, bizani подписчикimizga. Подписчикimizga. Uy, yurdik. Ay, kechiring. Sizlar uchun vlog olamiz shu kelib. Ko'rganingiz uchun. Короче. Вообще dahshatda. Yuringlar, aylanib kelamiz. Qaranglar, bu yerda mana shu devordan o'yib qilishibdi. Mana ko'rasizlar, qanaqa zo'r chiqqan. Hozir sizlarga uzoqdan olaman. Oldingi zamon. Oldingi zamonmi? Hozir, hozir. Qanaqadir xarita bor ekan. Vau, вообще-ku. Voy, buni chiroyliligini. Ha. Voy. Bo'tga ham qilishibdi qo'llari bilan. Bu yerda ham bor ekan. Laganlar. O'zbekistonning laganlari. Qarang, naqshlar, короче. Вообще, qanaqadir yo'l, anaqa davlatga tushib qolgan ekan, o'zim his qilyapman. Biz qayerdamiz, Ivona? Bilmayman. Biz qayerdamiz? Bilmayman. Biz hozir Osmonda. Xastamonnamiz, xastamon buncha Nomini ham oling. rivojlanib. Xastamon вообще rivojlanib ketdilar. Qoyil qolish kerak sizlarga. Xastamondagilar bormisizlar? Qoyil qolish kerak sizlarga вообще. Шикар. Chi? O'zgarish qilib yubordinglar. Qoyil qolish kerak sizlarga xastamondagilar. Qaranglar, qanaqa zo'r. Qo'yvar tut. Qaranglar. Xastamon nima qilib tashlayapsizlar ya? Olaman. Vuy! Ataka. Xastamon, xastamon. Sizlarga orden medal berish kerak. Mashina qilganlar sizlarga вообще orden emas. Brilliant berish kerak. Orden medallardan ko'pini berish kerak. Вообще. Короче, tabiatga Nomini ham oling. Короче, tabiatga tushib qolganda keyin voy bo'lib qoldi. Qaranglar, bu qanaqa qurishgan. Qaranglar. Xastamom sizlarga qoyil qolish kerak. Qaranglar, qanaqa zo'ri. Я тоже за норму. Qoyil xastamom. Вообще zo'r. Xastamom. Xastamom. Aa, bu yerda fontan bor ekan. Bunda o'tsanglar bo'lardi. Yeah. Yeah. Quduq. Mana shuni qaranglar. Dekorativni qarang. Да, Просто dekorativ. kelsin. Rasmga qo'y. Hozir olib qo'yaman. Fontan. Tushib ketmalaring. Bu quyili ekan, короче. Qani. Qaranglar, zo'ra, короче. Moshka. Wow, yuguramiz ham. Let's go. Sinib ketmasa, to'xta, o'tirmaylik. O'tirma, sinib ketadi. Kuranga. Wow, короче. O'xshatib qo'yganinglarni. Mani katta nevaram Madina xonim. Bu mani bujonim bo'ladilar. Salom deb qo'ying. Подписчиklarimga. Assalomu alaykum. Sevgili Zarqaynar ko'chalariga. Iltimos qilib turibman. Zo'rmi? Like, подписка qo'ying. Ayting, like, подписка bo'linglar deng. Like bosinglar, ko'paytirib beringlar. Qaranglar, Qizimni qo'llab-quvvatlanglar. Rahmat kattakon. Qaranglar, qanaqa zo'r. Ko'rasizlar, bu zo'r. Yozinglar kommentariyada. Kommentariya yozinglar. Zo'r. Mana qo'shqa. Mana mushuk. Voy buni. Good evening. Qaranglar.